Ассаламу алейкум, туугандар, амансыздарбы? Бүгүн число 17 май 2026 жыл, Ноокат Арал мал базарындабыз. Буюрса, Курбан айтка 10 күн убакыт калды. Бүгүндөн буюрса ушул союш алмайлар өтө көбөйтүр мынакей. Бул видеобузда ушул Курбан айтка ылайык союштарды тартабыз. Кочкор, солук койлорду аралаштырып, бизге катталып, бирде бирден лайктардан басып, жакшы жакшы ой пикир калтырып, достор менен бөлүшүп дегенде, мына адамдар ham көп, койлор дагы, союштар дагы өтө көп экен мынакей. Бисмилла деп биз буюрса видеобузду баштадык. Шеф, канчадан экен кочкорлор? Bo'yni qara, o kallalar ko'rsin. Kimden бул? Сизденби, шеф? Машалла, машалла. Бул канча экен акчасы, ооба? Bu 80, bu 70. 80, 70. Бул канча тиш? 4 tishdan. 4 тиштен, а? Bishkek, Бишкек, So'quluq, Сокулук, Arashan. Арашан. Мыналарчы? Buni простой, muz bor uni. Bunavi красавчик liniyasi. Ular. Красавчик. Лимон. Соода болду, канчадан берди, ооба? 70 dan 140 ga berdi. 70тен 140 миңге. Мына май кичирээктарынчы, мыналар? Bular arzon. Канчадан булар? Bular 35 dan. 35 миң. Курмандыкка 26 сом. Азыр, ооба. Курмандыкка ушундай күчтүү кочкорлорду сойсоң. Шеф, канча болду, ооба? Бул канча болду? 26 жарым миңге калып тур, ооба, мынакей. Курбан айт. Номерди айтың, ооба. 559 559 26 26 76 96. 76 96. Соодаңыз берсин, ооба. Рахмат. Мунун бою канча бар? Ченегаnim yo'q. Ченебедиңиз, а? Болду. Ооба, канчадан экен кочкорлор? Qo'chqorlar 40 dan deyapman. 40 миңден, а? Бул канча тиш? Bu em tishini buzdi. Эм тишин бузду. Канчадан сурады, ооба? Соода болдубу? 62 ming qildi ikkovini. Ikkovini 60 ming qildi, mana 32 ming qildi. 30 32 миң соода болду, а? Жакшы. Буюрса, Курбан айтка ушулар өтө жарайт. Курбан Bu айтка Ne'mat aka. кулагы бүтүн, ден соолугу жакшы. Bu qo'zilatda isar. Курмандыкка жарайт да буюрса, а? Mansuni olib ketavering. Шеф, канчадан экен кочкор, ака? Mansuni olib ketmaymiz. Мына бул 40. 35. Бул канча тиш, жаш кандай болуп калды? Тиш буз элек, а? Боз кочкорлор. А, болду, болду. Соода болдубу? Канча берди? 28, 30 ар кыл болду. 28, 30 ар кандай берип турсуз, балам, мына. Курбан айтка өтө жакшы былай кочкорлор. Ооба, сизден деген канчадан булар, ооба? 40 миңден. Канча тиш болуп калды, ооба, булар? Жашы. Эки тиштен, а? Ikki bo'lyapti bular. Канча соода болду, ооба? 138 ming bo'ldi. To'ra. 138 миңге төртөөнү. 138 миңге ушу төртөөнү. Багып тур. 138 миңге. Ушундай ордунда турбаган, семиз, жакшы ден соолугу жакшы кочкорлорду алып сойгонго баарыбызга насип болсун. Пулу канча экен? 35 миң. Канча берди базар? Соода болдубу? Канча? Канча? 28 миң соода болду, а? Бул жаш кандай экен? Боз, а? Досум, канча экен кочкор? 85 юун, а? Канча соода болдубу? Соода болду элек, а? Бул жашы кандай экен булардын? Жашын билбедиңиз, а? Бул соодаңыздар берсин, жакшы. Бүгүн өтө көп кириптир мына. Кимден экен мына? Чоң кочкор. Машалла, бул бою да чоң экен, а? Кимден болду, бирок эси жок экен. 700 болду. Сатылды мына канча? 35 ming. 35 миң 200 сомго сатылыптыр. Жаш кандай экен мына, ака? Qo'zi, qo'zi. Боз, а? Эм тиш бузуп 35 миң 200 сомго сатылыптыр. Машалла, жакшы. Мына болсо, ака? 46га бербей атасыз. 46 миңге бербей атасыз экен. Чоң кочкор экен, 46 миңге бербей атасыз. Hech pul oldi. Qanchadan ekan aka? Qaysi biri? Qo'chqorlar bunlar qancha? Uni 32 ga bermadi. 32 mingga berib edingiz. Bunlarnichi? Bu baho bo'lgan. Savdo bo'ldik. Uchovini 95 qilish. 95 uchovini. Uchovini 95 mingga berib berdim. Bunaqa. Savdangizni bersin. Qancha baho o'ta shu? Savdo o'ltavi? Yo'q. Savdo bo'ldik a? Pul qancha ekan bu kimdan? Qancha? Qancha aytdingiz, aytib yuboring. Ha. Bilmayman. Qancha ekan buli? Ha, yem keldingiz ha? Endi keldim. Qancha aytasiz? Aytilish bos qancha? 15. 15? Kami bor. Qancha 15? 15 ming. 15 ming kam bor? Yo'q, bu tushmay qoldi. 478 oqladi. 15 ming kam bor deb qo'ydi. Tushmay qoldi. Qancha? Ha, birov bormi? Ha, shu. Bu yoqdanmi? Pul qancha ekan ava? 45. Qancha so'radi bozor? Savdo bo'ldimi? 38 mingdan 40 minggacha bor. Qiziq 38 so'radi. Ular sotildi o'xshaydi. Qanchadan bo'ldi aka? Qaysini? No, shu общий bordig'i. 35. 35 mingdan, mashalloh, yaxshi. Qurbon hayitga aytqan? Yo'q, u so'ygan oldi. So'yg'on, ha, jo'n. 35 mingdan. Bu jash qanday ekan bular? 4 tish, 2 tish. 4 tish, 2 tish, 35 mingdan. Cho'ng kishinesine qarab, baho bo'lib tur 35 ming. Boshlar yo'ldan olib qo'yinglar. 502 Qayra biz videoni ulantayli, qayra. Mestag'izga boraylik dag'i. Qolsin, olib qo'yinglar boshlar. 610 610 Qanchadan ekan aka? Qo'chqorlar. Qo'chqorlar 54 so'radi ekan. Bunlar ekan 54 ming so'radi, ha? Uchovini 80 so'radi. Uchovi 80 mingga so'rabsiz. Uchovi 80 ga so'rabdir. Uchovi 80 so'rabdir. Aka omonat. Qo'chqor qancha ekan qo'chqor? Qancha puli? Ha, hozirgi ha? Ha, bo'ldi. 80. 80 ming. Ekov. Ekov, ha? Bundan jash qanday ekan? 4 tish. 4 tish. Narxi aka? Narxi qo'zi. Qo'z, ha? Qancha so'radim, savdo bo'ldi aka? O'sha so'ragan shu 80 ming. Ha, juvuna 80 ming berdi-ku. Oh, put deb silab qo'ydi. 80 ming beribdi mana aka. 80 ming yaxshi. Buna kimdan ekan ha shu? Qo'chqor. Bilmadingizmi? Bilmadim. Mana shu bo'ldi. Qancha oldi shu? 52 mingga olindi ha? Maşallah. 52 ga olibdir. 52 mingga olibdir. 145 ming. Qaysi uchovi? Nima oldi? 145 deyishmi? 145 ming. 145 ming. Qancha tish ekan aka? 4 tish. 4 tishdan 145 mingdan. Ha, bu yoqqa o'tni tortib qo'yinchi, endi zerikmaydi. Yaxshi qildi ular. Yaxshi boqib turdi mashallah. 145 ming. Shu. Nechasi? Videoda biraz kichkina ko'rinib qolishi mumkin, negizi cho'ng qo'chqorlar. 145 mingga. Qoranimi? Qurbon hayitga so'yish olamiz deb bugun bu yoqdan mesaj ekan, ha, o'tayin desam. Qancha bo'ldi aka? 32 yarim. 32 yarim ming. Ha, yaxshi, savdongizlar bersin. 32 yarim ming oldi. Bular oldingizlar baba? Ha? Oldingizlarmi? Olingan. Qanchadan bo'ldi shular? Hammasi 32 yarimdan aylandi. 32 yarimdan. Cho'ng kishinesine qarab, ha. 32 yarim mingdan aylandi. 526 Qizil Matiz. Жакшы эле көрүнүп атат, туугандар, комментарийге жазыңыздарчы, жакшы эле көрүнүп атат. 32,5 миң. Байкежиден чыгат буюрса. Мыналар алынды ака? Канча болду ака шулар? 487 bo'ldi. Төртөөбү 187 миң. Машалла. Төртөөбү 187 миңге алыптыр. Бул курбан айтка алдыңыздарбы, насип кылып? Кандай? Курбан айтка алдыңыздар? 180 187 а? 187. Төртөөбү. Бул канча тиш экен ака? 4 тиш, а? Мынакей. Жакшы багып тур, а? Жылтыраак кылып. Мына бул экөөбү, мына бул төртөөбү 187 миң. Буяка кирели, а? Канча экен бул? 50. Канча бер базар? Соода болдубу? 46 миң. Жакшы. 46 миң. Бир аз майдарактарды тартайлы. Бул канчадан экен аба? 60dan kam. 60dan кем бар, а? Бул канча тиш болуп калды экен? 4 tish. 4 тиш. Соода болду, канчадан берди? Канчадан? 45 миңден. Мына экөөнү, мына чоңдор. А, мына экөөнүбү? 45тен. А, мына экөөнү 45 миңден бериптир. Жерде дагы баа болуп атат. Канча баа болуп атат? Мына экөө канча? 58 миңгеби? Мына бул, мына экөө 58 миң. 58 59 миң берди. Мынакей. 59 миң. Кочкорлор. Сенен болду досум? Бул канчадан экен? 35 миңден алдыңар, а? 35 миңден алып өздөрү. 35 миңден алышып. 35тен алып тур, жакшы. Насип кылсын. Ассаламу алейкум. Шеф, канчадан экен кочкорлор? Канча? 100 миңден. 100 миңден. Канча тиш болуп калды булар? 4 тиш. Соода болду ака? Соода болду элек, а? 100 миңден дейт, соода болду элек, 4 тиш экен бул. Бою метрден нарыбы дейм, а? Мына метрден нары экен. Мына бул метр чыкпай калат окшойт, же метр, а? Чоң кочкорлор экен. Үчөө 300 миң. Канча экен? Же алдыңыздарбы? 100 миңби баасы? Баасы 100 миң. 100 миң. Бул канча тиш экен? Эки тишке жаңы бузду. Эки тишке эми өттү. Бул породасы кандай болуп калды бул? Ала-Тоо. Ала-Тоо. Канча бер базар? Соода болдубу? Базар 50 миң берди. 50 миң, а? 50 миңге бербеди. 52 миңге бербедиңиз. Номер айтып коелу онда? Номер 501 менен 501 менен 56 06 19 19 97. 97, а? 50 миң. Бунун бою канча бар? Метрге жакын, а? Содагын берсин ака, а? Узундук. Канча? Жок, биягын өлчөгөн эмес. Өлчөбөдүңүз, а? Бирок баш, кулак, куйрук, азыр до конца. Болду. Содагын берсин ака, а? Ден соолук болсун. Жакшы. Канча экен булу? 20. Канча бар базар? Соода болдубу? Соода болду элек, а? 20. Пул канча экен, ака? Сатылып кетти. Ола, алып келгиле. Канчага кетти? Канчага кетти? 24. 24 миңге сатылыптыр. Канчадан экен, ака? Сизден эмеспи? 35 мына чоңу. Мыналарчы? А? Жөн айт. Экөө 35, а? Соодаңыз берсин, жакшы. Эки бала. Жакшы отур. Канча экен булу? 49. 40. Бул кочкорбу же солук койбу? А, солук кой экен, а? Канча бер базар? 31 сом. 31 миң. Бул канча тиш экен? 4 тиш, а? 31 миң сурапты. Солук койду. Кочкор кылып алып коюптур, а? Кечиресиз, кечиресиз, аба. Аба, канчадан экен койлор, солук койлор? Кайсы? Бардыгы. 25'ten bir yaptı. 25 миңден, а? Эле бала 40. Мынанын энеси кайсыл? Мынаулбу? А, мынаулбу? Козу ургач эркек. Ургачы. Соода болдубу? Канча берди аба? Önce 35 'e. 35 миңдагы, а? Жакшы. Соодаңыз берсин, аба. Ден соолукта болуңуз. Bekleme çıkar var mı? Kavurayım. Өзүңүз чыкпайсыз. Канча баа болду? Мына 45 кылышты. 45 миң, а, жакшы. 45 миң. Соодаңыз берсин. Туугандар, мына ушинтип буюрса видеобузду жыйынтыктайлы. Лайктардан басып коюңуздар, бизге катталып.